Bozor tomon yo'l olar ekanmiz, albatta ko'rinishi va mazasi jihatidan sarak mahsulotlarini xarid qilish bilan bir qatorda narxini ham hamyonimiz chidaydigan darajada bo'lishini xohlaymiz. Xalqning kunlik ehtiyoji uchun zarur bo'lgan mahsulotlar narxini me'yordan oshirmasligini ta'minlash maqsadida mutasaddilar tomonidan zarur choralar ko'rilgan. Xo'sh, bunga dehqon bozorlarida qanchalik amal qilinmoqda? Narxlar chindan ham rastalarning pishtog'iga yozib qo'yilgandekmi? Shuningdek, xalq orasida narxlarning sun'iy ravishda oshib ketayotgani va aynan tuxum mahsulotini donalab, ya'ni 5 donagacha berilayotgani haqida gap-so'zlar tarqalgan edi. Bularning barchasiga oydinlik kiritish maqsadida Shahrixon tumani dehqon bozorida bo'ldik. Avvalo narxlar masalasida aholining fikrlarini tinglasak. Men o'z narxida yozib qo'ygan narxni olyapman. 800 so'm olyapman. Nechtadan beryapti? Mana bir pletka. Mana bir pletka oldik. Mana 30 ta oldim. Ben onu soradım 9000 deyirdi, neredeyse 7,5 litreler. Şu 1-2 gün içinde tuxum aldınız mı? Aldım, hoş geldim. Bana keçkinen 750'den aldı, keçkin aslında. Neşteden beri işte? Bir yaptı, kaçı sorasız. Assalamu aleyküm. Neş bulun aldınız tuxumda? 850 isim. Neşte aldınız? 1 kilit yedi 30 tane. 1-30 ge verdim mi 30 tane? Aha, beri yaptı. Beri yaptı mı? Yağ ne kançadan? 60 bin isim. Kançadan litre? Litre, 5 litre olsa 12 bin so'mga to'g'ri kelami? 12 bin so'm. 850'den tuxum aldınız ha? Qiyinchilik bo'lmayaptimi? Yo'q, endi Xudoga shukr, yashayapmiz. Assalomu alaykum, salomatmisizlar. Qancha donayapsizlar go'shtni? 48 ming. 1-2 kunda ichida tuxum sotib oldingizmi? Tuxum sotdik, oldik. Tuxum oldik. Qanchadan oldingiz? 25 mingdan. Kiletka. Qancha oldingiz? 1 kiletka. Assalomu alaykum, tuxum olyapsizmi? Tuxum olyapman. Nechtadan beryapti? Olgan ish olyapsiz ekan 850'den ekan. Yog' olyapman hozir 60 ming ekan. Akalashgan demak 12 mingdan yog' olyapsiz ha? Tuxumni 10 tadan, 5 tadan deyishyaptimi? Yo'q, qancha olsangiz deyapti-yu, menga 10 ta kerak xolos. Pishirib-pishirgani. Bu xalqning narxlarga nisbatan bo'lgan ochiq fikri. Biz esa o'rganishda davom etib, Bo'ston tumani tomon yo'l oldik. Dehqon bozoriga kirishimiz bilanoq xaridorlarning yo'qligini ko'rdik. Bunga sabab mahsulotlarning narxlarimikin desak, xaridlar belgilangan narxlarda. Bo'ston tumani dehqon bozorida har juma bozor kuni etib belgilanganligi sababli tasvirga olish jarayonida xaridorlarga ko'zimiz tushmadi. Navbatdagi manzilimiz Baliqchi. Baliqchi tumani dehqon bozori hududiga keluvchilar uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Avtoturargohlar tungi mahalda ham yoritish tizimlariga alohida e'tibor qaratilgan. Daladan dasturxongacha shior ostidagi savdo yarmarkasidagi mahsulotlar belgilangan narxlarda sotuvda ekanligiga guvoh bo'ldik. Tez kunlarda foydalanishga topshirilish arafasida turgan ushbu savdo kompleks ham e'tiborimizni tortdi. Tashabbuskor investor tomonidan o'tgan yildan boshlab qurilgan mazkur savdo kompleksi qator savdo va xizmat ko'rsatishni o'z ichiga oladi. Qurilishimizni umumiy qiymat 10 milliard ortiqroq bo'lib 2 milliard davlatdan kredit oldik. Qolganini o'zimiz mablag' hisobimizga qildik. Hozirgi kunda Xudo xolasa foydalanish topshirishga tayyor holatda. Buni qilishdan maqsad shu o'zimizni dehqon bozorlarini zamonaviy hozirgi kun zamon talabiga javob beradigan tipda qurish bo'lgan. Xudo xolasa menimcha ko'rib turganlaringizdek maqsadimizga yetish arafasidamiz. Nechta o'rin yaratilgan bu yerda? Hozir mana supermarket binomiz ichida 120 ta tadbirkorga tayyor joyimiz bor. Orqada 2 ta savdo pavilyonimiz 200 o'rinlik. Obshiy shu bizni loyihamiz asosida 500 ga yaqin tadbirkorga hozirda joy mavjud. Qaysi turda savdolar yuritsa bo'ladi bu yerda? Bu yerda supermarketimiz ichida misol oziq-ovqat riyatimiz bor. Bitta etajimiz faqat oziq-ovqatga. Bitta etajimiz kiyim-kechakka. Yana bir mana asosiy etajimiz nooziq-ovqat. Misol aralash turdagi mobil olam, parfumeriya, bijuteriya. Yangi loyihamiz ustida ishlayapmiz, ekka bozor tizimida. Buni loyihalar ishlab chiqilgan. Tez kunda buni ham boshlab, tez muddatda foydalanishga topshirishni plan qilganmiz. Yangi barpo etilgan savdo kompleksida sotuvchilar va xaridorlar uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Endilikda ushbu do'konlar tadbirkorlarga foydalanishlari uchun beriladi. Biz ushbu lavhamiz orqali viloyatimizdagi dehqon bozorlarida xaridorlar va sotuvchilar uchun yaratilgan imkoniyatlar hamda davlatimiz tomonidan qat'iy nazoratga olingan narxlarning oshib ketmasligi borasidagi ishlar qay darajada amalda ekanligini xalqning so'zi orqali ko'rsatib berishga harakat qildik.
Şu orunda fuqarolarimizga eslatib o'tmoqchi ediki, agarda siz dehqon bozorlariga tashrif buyurganingizda narx navolarining sun'iy oshirilishi yoki shu kabi holatlarga duch kelsangiz, viloyat hokimligining quyidagi 74-225-2100 ishonch telefonlariga qo'ng'iroq qiling. Har bir murojaat albatta e'tiborga olinadi.